Assalomu alaykum, okay? Vaalaykum assalom, kiring. Yo, Samsung Redmi ile gelmiyor. Fakat jenski variantı gidi. Mana ko'ring. Oyim yedi 900 modeli. Bu masha, okay? Qimmatdir buni jeni pul yetmasa kerak. Narxi 10 ming so'm atigi. Okay, 10 ming so'mmi? Oy, men 100 ming so'm berib urdim. 10 ta jihol olib ketar ekansiz-da. 10 ta jihol olib ketaman, okay? Maktabga chiqishingni ustozlaringga, sindoshlaringga podarka qilib olaman, okay? Qarang, bitta narsa aytib qo'yay. Bu assortiment faqatgina Sergeli filialimizda bor. Okay, bundan xavotir ichsa qilmayman. Yo'lni nariga siz turaman, shundan chiqaman, biz chiqaman bo'ldi. Mashina o'rab yuraman, okay, men berganlarimni.